Ko'zimga ko'rinmagan qaysi, tushundingmi? Hoy. Yo'q, tinchlikmi? Qizingizga tarbiya berib oling. Nima bo'ldi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sabr qil. Sabrni tagi oltin deyishadi, jon qizim. Sabr. Menga sabr tilamang ona, sabrning ham nihoyasi bor. Qizingizni yuragi to'la, ayanchli bir hikoyasi bor. Peshonamga yozilgan ekan, bu g'amlardan qayga qochaman. Yuragimga sanchilar tikan, men dardimni kimga ochaman? Qaylarga boray ayting onajon, yo'llarim to'sib qo'yilgan axir. Nega meni buncha qiynaydi peshonamga yozilgan taqdir? Qarang sinib ketdi bu qalb, yuragimni parchalab, hech kim sizdan erkalab sevmadi meni ona. Qarang sinib ketdi bu qalb, yuragimni parchalab, hech kim sizdan erkalab sevmadi meni ona. Topdi nihoyat, yaxshiman deb ming bor aldadim ona. Boshlandi men uchun yangi hikoya, ulg'ayish neligini angladim ona. Sevilmadik hech sevganimizdek, yashayapman taqdirimga yolvora. Bo'lib chiqmadi biz kutganimizdek, bechora ko'ngil hali ham ovora. Qaylarga boray ayting onajon, yo'llarim to'sib qo'yilgan axir. Nega meni buncha qiynaydi peshonamga yozilgan taqdir? Qarang sinib ketdi bu qalb, yuragimni parchalab, hech kim sizdan erkalab sevmadi meni ona. Sinib ketdi bu qalb, yuragimni parchalab, hech kim sizdan erkalab sevmadi meni ona. Qarang sinib ketdi bu qalb, yuragimni parchalab, hech kim sizdan erkalab sevmadi meni ona.
topdi nihoya yaxshiman deb ming bor aldadin ona boshlandi men uchun yangi hikoya ulg'ayish neligini angladim ona sevilmadik hech sevganimizdek yashayapman taqdirimga yolvora bo'lib chiqmadi biz kutganimizdek bechora ko'ngil hali ham ovora qaylarga boray ayting onajon yo'llarim to'sib qo'yilgan axir nega meni buncha qiynaydi peshonamga yozilgan taqdir qarang sinib ketdi bu qalb yuragimni parchalab hech kimsizda yelkalab sevmadi meni ona shuncha sabr qil dedim. Endi bu yog'iga nima qaror qabul qilsang, o'zingga bog'liq. Nima bo'lgan taqdirda ham shuni bilginki, men hamisha seni yoningdaman.